Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun Namanganga navbatdagi ёмкость imizni yuboryapmiz. Yuborishga tayyor holatda turibdi. Buyurtmani usta akalar qo'llari dard ko'rmasin, judayam bir chiroyli qilib yasab berishdi. Mana choklarni qarang, choklarini. Ulangan joylarini. O, buni yaltirashini qarang. Judayam chiroyli chiqqan. Hozir taxminan 15-20 daqiqalardan so'ng Shopir akamiz yo'lga chiqishadi va bugun, Xudo xolasa, mijozga yetkazib beriladi. Ishlar judayam avjida. Kimga shunaqangi sifatli ёмкость lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol shu quyidagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Mega Metal undan tashqari mana bunday osma kranlarni ham yasab beradi. 1 tonnadan 20 tonnagacha buyurtmalar qabul qilinadi. Ёмкость larga bo'lsa 50 tonnadan 1000 tonnagacha buyurtma